toshkent viloyatining o'rta chirchiq tumanidagi Steel Roof desk xususiy korxonasida profnastil tunuka mahsulotlaridan metal konstruksiyalar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi mazkur korxonaning 3 yillik daromadi 3 milliard so'm bo'lib tayyorlanayotgan mahsulotlardan toshkent va nurafshon shaharlaridagi qurilish obyektlarida keng foydalanilmoqda bugungi kunda esa binolarning tom qismini yopish uchun ishlatiladigan 20 tadan ortiq turdagi tunukali qurilish materiallari ham ishlab chiqarilyapti